Assalomu alaykum. Bugun hozirgi o'zbek telefonidan murakkab qo'shma gaplar mavzusi bilan tanishamiz. Ma'ruzani men filologiya fanlari nomzodi Nargiza Ahmedova olib boraman. Reja. Murakkab qo'shma gaplar talqini. 2. Murakkab qo'shma gapning birikish usullari. 3. Murakkab qo'shma gaplar tasnifi. 3 va undan ortiq sodda gaplarning birikishidan tarkib topgan gaplar murakkab qo'shma gaplar deyiladi. Murakkab qo'shma gaplar o'zbek tilshunosligida turlicha tasnif qilinadi. Olima Mazluma Asqarova tasnifi quyidagicha. Tarkibi 3 va undan ortiq sodda gapdan tuzilgan butunlik murakkab qo'shma gapni tashkil etadi. O'zbek tilida murakkab qo'shma gaplar birikish usuliga ko'ra 3 tipga bo'linadi. 1. Bog'lanish yo'li bilan tuzilgan murakkab qo'shma gaplar. 2. Ergashish yo'li bilan tuzilgan murakkab qo'shma gaplar. 3. Ergashish va bog'lanish yo'li bilan tuzilgan, ya'ni aralash murakkab qo'shma gaplar. Tilshunos olim Anab Abdurahmonov murakkab tuzilishli qo'shma gaplarni quyidagi turlarga ajratadi. 1. Bir necha ergash gapli qo'shma gaplar, ya'ni birdan ortiq ergash gaplardan tarkib topgan ergash gapli qo'shma gaplar. 2. Aralash turli bir necha ergash gapli qo'shma gaplar, ya'ni 3 va undan ortiq ergash gaplardan tarkib topgan qo'shma gaplar. 3. Ergashgan, bog'langan qo'shma gaplar. Shaklan ergash gaplardan tarkib topgan, mazmuni va vazifasiga ko'ra bog'langan qo'shma gaplarga teng bo'lgan qo'shma gaplar va 4. Periodlar. Bular bog'langan va ergashgan qo'shma gaplar, bog'lovchisiz qo'shma gaplardan tarkib topgan murakkab sostavli qo'shma gaplar sifatida tavsiflanadi. Period murakkab sostavli qo'shma gaplar quyidagicha turlarga ajratiladi. 1. Bir butunlikdan tuzilgan murakkab sostavli qo'shma gaplar. 2. Ikki butunlikdan tuzilgan murakkab sostavli qo'shma gaplar. 3. 3 va undan ortiq butunlikdan tuzilgan murakkab sostavli qo'shma gaplar. Murakkab qo'shma gaplar umumta'lim maktablarining 9-sinf ona tili darsligida quyidagicha tasnif qilinadi. 1. Aralash murakkab qo'shma gaplar. 2. Bir necha bosh gapli murakkab qo'shma gaplar. 3. Bir necha ergash gapli qo'shma gaplar. 4. Qismlari uyushgan murakkab qo'shma gaplar. Mazluma Asqarova tasnifi asosida murakkab qo'shma gaplarning turlarini ko'rib chiqamiz. 1. Bog'lanish yo'li bilan tuzilgan murakkab qo'shma gaplar. 3 va undan ortiq sodda gaplarning mazmun va grammatik jihatdan tenglanish asosida birikuvdan tashkil topgan gaplar bog'lanish yo'li bilan tuzilgan murakkab qo'shma gaplar deyiladi. Bunday tuzilishdagi murakkab qo'shma gaplarning qurilish chizmasi quyidagicha. Bog'lanish yo'li bilan tuzilgan murakkab qo'shma gap qismlarining birikuviga ko'ra turlari 3 xil. 1. Tarkibiy qismlari teng bog'lovchilar, teng bog'lovchi vazifasidagi vositalar yordamida birikkan tur. 2. Tarkibiy qismlari ohang yordamida birikkan tur. 3. Tarkibiy qismlari teng bog'lovchilar, teng bog'lovchi vazifasidagi vositalar hamda ohang yordamida birikkan aralash tur. Misollar. 1. Teng bog'lovchilar orqali birikishga, birikish. Goh qo'shiq yangraydi, goh kulgi eshitiladi, goh baqiriq chaqiriq eshitiladi. Bu gapda goh ayru bog'lovchisi 3 gapni bog'lashga xizmat qilgan. Adirlari yam yashil o't o'lanlar bilan qoplangan, soylarda suvlar toshib qayqiradi, ammo hali lolalar ochilmagan. 1 va 2 gaplar ohang orqali, 2 va 3 gaplar ammo zidlo bog'lovchisi orqali bog'langan. 2. Ohang orqali birikish. Masalan, ko'p o'tmay yana qo'ng'iroq jarangladi. Yana hamma eshiklar ochildi. Yana atrof xushchaqchaq, g'ala-g'ovurga to'ldi.
Üçüncüsü, teng bog'lovchilar va ohang orqali birgu. Masalan, otini bila olmadim, ammo qamishday qomati bor. Husnini ta'rif qila olmayman. İkinci turi, ergashish yo'li bilan tuzilgan murakkab qo'shma gaplar. Bir necha ergash gaplarning bir bosh gapga tobelanishdan tashkil topgan ergashish yo'li bilan tuzilgan murakkab qo'shma gaplardir. Bunday gaplarda ergash gap kesimlarining shakllanishi ikki xil bo'ladi. Birinchisi, ergash gapning kesimi mustaqil kesim shaklida tuziladi. Masalan, u o'ylamaslikka harakat qildi. Chunki qiz shahar hayotiga o'rgangan. Chunki u o'z taqdirini o'zi izga solmoqchi. Bu gapda harakat qildi, o'rgangan, izga solmoqchi kesimlari har uchalasi ham mustaqil kesim shaklida. İkinci gap, ergash gaplarning kesimi nomustaqil kesim shaklida tuziladi. Masalan, reja bajarilsa, dasturxon mo'l bo'lsa, yoru do'st, birodarlar qalin bo'lsa, tantanalar qishgacha davom etadi. Bugun gapda 3ta ergash gapning kesimi, ya'ni bajarilsa, mo'l bo'lsa, qalin bo'lsa kesimlari nomustaqil shaklda shakllangan. Ergash gapni bosh gapga bog'lanishi ikki xil. To'g'ridan to'g'ri ergashish yoki birgalik ergashish, ikkinchisi ketma-ket ergashish. Masalan, birgalik ergashish. Birinchisi, kimki o'z vatanini sevsa, kimki xalqi uchun jonini fido qilsa, u qahramon bo'ladi. İkincisi, tilagim shuki, biringiz olim bo'lib tarix yozing, biringiz shoir bo'lib yurtni kuylang. Uchinchi, butun dunyoga ma'lumki, siz ham unutmangki, orolni saqlab qolish hammamizning burchimizdir. İkincisi, ketma-ket ergashish. Ukanga yordam bersang, ishlari yurishib ketsa, ko'nglim tinchirdi. Ketma-ket ergashishda birinchi gap to'g'ridan to'g'ri uchinchi gapga emas, ya'ni birinchi ergash gap to'g'ridan to'g'ri bosh gapga emas, ikkinchi ergash gapga birikkan holda birgalikda bosh gapga bog'lanadi. Mana shunda u ketma-ket ergashish deb qaraladi. Birinchi gapning mazmuni to'liq bo'lishi uchun ikkinchi gapning mazmuni talab qilinadi va birgalikda uchinchi gapga bog'lanadi. Masalan, u kirib kelsa, shunday qiqiriq eshitiladiki, quloqlar qomatga keladi. Uchinchisi, qish fasli bo'lsa-da, uy shu darajada issiq ediki, yuzlarimdan ter quyiladi. Bu gapga e'tibor qaratadigan bo'lsak, qish fasli bo'lsa-da, yuzlarimdan ter quyila boshladi tarzida birinchi ergash gapni bosh gapga to'g'ridan-to'g'ri bog'lay olmaymiz. Sababi bu ketma-ket ergash asosida tuzilgan murakkab qo'shma gap hisoblanadi. Ergash gaplarning hamma turi birga kelib, bir necha ergash gapli qo'shma gapni hosil qilishi mumkin. Masalan, birinchi ega ergash gap birdan ortiq qo'llanadi va bir necha ergash gapli murakkab qo'shma gap hosil bo'ladi. Masalan, kimki o'z vatanini sevsa, kim o'z xalqi uchun jonini fido qilsa, u qahramon bo'ladi. U qahramon bo'ladi. Bosh gapiga 2ta ketma-ket ergash gapi, ergash gap birikkan va bu ega ergash gapli murakkab qo'shma gap. İkinci, kesim ergash gap birdan ortiq qo'llanadi. Qizimning yana bir yaxshi tomoni shundaki, qo'li ochiq, dili pok. Uchinchisi, aniqlovchi ergash gap birdan ortiq qo'llanadi. Shunday hayot tug'ildiki, u sensiz yashay olmaydi. Sen uning qudratli kuchisan. To'rtinchi, to'ldiruvchi ergash gap birdan ortiq qo'llanadi. Shuni qayd qilish o'rinliki, keyingi vaqtlarda ko'pgina ajoyib yosh olimlar o'sib chiqdi. Talantli yosh yozuvchilarning ko'pgina asarlari paydo bo'ldi. Keyingisi, o'rin ergash gaplari uyushib keladi. Masalan, qayerda zulm bo'lsa, qayerda dilozorlik bo'lsa, o'sha yerda notinchlik hukm suradi. Keyingisi, shart ergash gaplar uyushadi. Masalan, agar yerga o'z vaqtida ishlov berilmasa,
urug' o'z vaqtida yerga qadalmasa, hosilning unumi past bo'ladi. Keyingisi, to'siqsiz ergashkaplar uyushuq holda qo'llanadi. Masalan, ular o'rtasida qanaqa kelishmovchilik bo'lmasin, qanaqa gap qochmasin, kampir oraga tushib hamma vaqt kuyovining tarafini olar edi. Murakkab qo'shma gaplarning uchinchi turi aralash turdagi murakkab qo'shma gap bo'lib, bunday gaplar uch va undan ortiq sodda gaplarning o'zaro semantik sintak jihatdan bog'lanishdan tashkil topgan sintaktik butunliklardir. Qo'shma gaplarning bu turida ham tenglanish, ham tobelanish munosabati shakllanishi sababli ular aralash qo'shma gap deb ataladi. Masalan, shuni unutmangki, siz kelajagimizsiz va butun umidimiz sizlardan. Shuni unutmangki, birinchi gapi ergashish, tobelanish yo'li bilan siz kelajagimizsiz va ikkinchi gapi esa tenglanish yo'li bilan bog'langan. Ikkinchi, agar kishi o'z hirslaridan ustun tursa, nuqsonlarni yo'q qila oladi va ular yaxshi sifatlarga aylanadi. Aralash turdagi murakkab qo'shma gaplar turli tipdagi ergash va bosh gaplardan tuzilishi mumkin. Masalan, ikki ergashgan qo'shma gapning birikuvidan tuzilgan tur. Masalan, bildimki uyga qaytibdi. Aminmanki endi g'oyib bo'lmaydi. Uch va undan ortiq ergashgan qo'shma gapning birikuvidan tuzilgan tur. Masalan, kelsang, xursand bo'laman. Kelmasang, zorim yo'q. Hech bo'lmaganda chaqirsang, o'zim boraman. Bu gapda 6 ta gap mavjud bo'lib, har biri juft-juft holda o'zaro bog'langan. Xulosa qilish mumkinki, murakkab qo'shma gaplar o'ziga xos murakkab tuzilishga ega bo'lgan sintaktik butunliklar bo'lib, yuqorida ko'rganimizdek, tilshunos olimlarning tasniflari turlicha. E'tiboringiz uchun rahmat.